Menimcha To'xaning uyimasi bo'lsa kerak. Do'stimga telefon qilayin, qayerda ekan? Hozir nomerini aytdi. Xo'sh, mana telefonimda olayt cho'ntagimdan. Alo, To'xa qayerdasan? Uydaman. Ko'chaga chiq, men keldim. Rostdan keldingmi? Keldim, tezroq chiq. Bo'ldi, hozir chiqaman. Do'stim kelibdi-ku, do'stim kelgan bo'lsa albatta chiqib kutib olishim kerak. Voy, nima bo'lyapti? Jigar, Jamoliddin, qandaysan? Tinchmisan, To'xa, ishlaring yaxshimi? Rahmat, o'zing ham yaxshimisan? Telefon keldi, gaplashib olay. Alo, To'xa, nima gap? Voy, qayerdasan? Yaramas, tez qaytib kel, senga ish bor. To'xanikidaman, dam olay. Tez kel dedim. To'xa, men 1-2 kunga Damosga kelmoqchi edim, lekin to'g'im to'g'rib qoldi. Qaytib ketishim kerak. O'zanga shu narsalar seniga kiritib qo'ygin. Men 2 kundan keyin qaytib kelaman. Mayli, lekin tog'am nimaga chaqiryapti seni? Bilmadim, qanaqadir zarur ish bor ekan. Mayli, farqi yo'q, lekin buncha narsani kiritib qo'yardim. Mayli, kiritib qo'yish kerak, biz kiritib qo'yaman. Lekin to'g'risini aytsam, qanaqasiga o'zi bir kun dam olishga kelmoqchi bo'lganda tog'am chaqirib qoladi. Mayli, endi nima ham qilardik? Chaqirib qoladigan bo'lsa chaqirib qolaversin. U narsalarni kiritib qo'yayin, haqiqatan ko'chada qolib ketmasin, keyin kimdir olib ketishi mumkin, yetiladi. Odat yomon. Ular kelib har nima qilib ketishi mumkin. Qayerga qo'yib qo'ysam bo'ladi ekan, buni hozir joy topish kerak. Uyimda o'zi joy yo'q. Obbo, qayerda joylashtirsam bo'ladi? Mayli, men bu narsani joylashtirishga joy bor. Buni joylashtirish mana bu yerga qo'yib qo'yaman. Buni bu yoqqa qo'yib turib, stulchikni esa mana shu yerga qo'yib qo'yaman. Bo'ldi, bu joylashdi. Endi mana bu kravatini qayerga qo'ysam ekan? Kravatiga joy yo'q, lekin kravat kirgan joyga qo'yib bo'lmaydi, albatta bilaman. Men televizorni olib tashlagan, televizor ko'rmayapman, baribir to'g'rimi? Televizor kerak emas menga. Xo'sh, televizorni yoki men bu yerga olib kelib qo'ysam ham bo'ladi o'zi. Kravatni yonimga qo'yaymi ekan? Kravatini yomondan qilib qo'yaman. O'rtaga nimadir qo'yib qo'yish kerak axir. O'rtaga bitta stolcha qo'yib qo'yamiz, unaqa takoy turadi, bor. Bo'ldi. Endi mana bu stol bilan televizorni qo'yishim shart emas. Hozircha televizor ko'rmayman baribir. Mana shuni ichiga solib qo'yayin. Uniki bo'lsa ham turadi ichida. Endi mana uni joylashtirishga joy topish kerak. Buni qayerga joylashtirsam ekan? Buni eshikka joylashtirib qo'yaymi ekan? Eshikda joy bor-ku, mana shu yerda turib tursin. Hozircha, chunki hozir joy yo'q-da buni joylashtirish uchun. Mana shunaqa turib turadi. Yondan kelib turib tepaga chiqib ketsam bo'ladi, tepada. Wow, atmosferani qaranglar, go'zalligini. Yaxshi, bu yerda yopib qo'yamiz. Hozir aytgancha polizdagi ishlarim bor, ishlarni qilganimdan keyin dam olsam bo'ladi. O'zi kun bo'yi dam olib o'tiribman, lekin janob bitta telefon qilib qo'ysa tamomda. O'shanga borib ishni qilish kerak, qanaqadir ishlab buyurib tashlaydi o'zicha. Hozir o'zimda aqlli qilib ko'rsatib, bitta telefon qilib so'rayin, ish bormi deb turib, keyin kundan kunga aqlli bo'lib ketyapsan, juda aqlli bo'lib ketyapsan deydi janob mer. Alo, assalomu alaykum janob mer. Va alaykum, nima gap Jo'xa? Menga ish bormi? Yo'q, senga qayerda ish bo'ladi bugun? Ish bo'lsa o'zim aytaman, bo'pti. Jahlga o'chirib qo'ydimi? Men o'zim uni ko'ziga yaxshi odam bo'lib ko'rinmoqchi edim, lekin dabdala bo'ldi. Mayli, nima ham qilardim endi, ko'ziga chiroyli odam bo'lib ko'rinish uchun o'z ish buyurish kerak ekan janob mer. O'z ish buyurmaguncha janob merdan ish olish qiyin ekan o'zi. Xo'p, bu yerlarni chiroyli qilib tozalab yuborsam tezroq yaxshi bo'lar edi. Aytgancha jigarlar, kelin qani deb ko'pchilik kommentariy yozyapti. Kelin uyda, bu yerda emas, kelinni asosiy kanalimdagi videoda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yaqinda asosiy kanalda bitta Octagon Ligaga oid video chiqadi. Bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi o'shanda kelin vachchani. Hop, bu yoqdagi narsalar tez yekib tashlasam, boshqa o'zi ishim qolmaydi, chunki o'zi polizdagi ishdan boshqa nima ish bo'lishi mumkin bu yerda? Boshqa ish yo'q. Xo'p, mana bu yer kerak emasdi. Xo'p, bu yoqlarga ham tez qo'yib tashlaymiz. Bo'ldi. Mana. Endi bu yog'ini ham shunday qilamiz. Okey, chotki bo'ldi mana aka. Ana endi normal. Endi borib janob merga soliqlar to'lab kelaman. To'lab kelganimdan keyin esa uyimga kelib turib, ana nimani narsalarni ko'rishim kerak. Qanaqa narsalar olib kelibdi ekan do'stim Jamoliddin. O'shalarni ko'rib chiqaman. Janob mer, soliqlarni olib keldim. Joyiga qo'yib ketaver. Bo'pti, joyiga qo'yib ketaman, mana akay. Uyiga kim keldi seni? Uyimga do'stim kelgan Jamoliddin. Kim edi u Jamoliddin? Jamoliddin bu xolamni o'g'li. Xolayni o'g'limi? Shunaqa. Yaxshi, senikda turadimi? Turmoqchi edi, tog'am chaqirib qoldi, ketdi qaytib. Darrov ketdimi? Ketib qoldi, ish buyurdi dedimi tog'am. Yaxshi, men ham senga ish buyurmoqchiman. Qanaqa ish? Karoshda borasan, uyingni top-toza qilib qo'ysan, chunki sen uyingga yana bitta mehmon keladi. Qanaqa mehmon? Meni bitta jiyanim bor, o'sha ham keladi, birga o'ynaysizlar. Yo'q, unaqa, faqat unaqa dema iltimos janob mer. Nimaga? U jiyaningiz juda ham juda-da. Nima deganing u?
mayli kela qolsin, ketdim borib tozalash kerak bo'lsa tozalayman onasini debsiz. Bu yana juda ham tartibsiz bola, juda ham rasvo xarakteri bor, juda ham tarbiyasi yo'q desam ham bo'lar. Hamma yo'qni titib tashlayveradi. Nima qilsam ekan? Mayli. Tak, hozir uyni tozalash kerak bo'lsa, qayerdan boshlab tozalayman? Bu yerlarni tozalab chiqaymikan? Yo'q. Qanday tozalasam bo'ladi? Qayerlarni tozalashni bilmayman-ku. Mayli, hozir nimadir qilib notebookim bu tomonda edi. Hozir notebookimdan bir ikkita narsa zakaz qilayin tozalash uchun. Va nihoyat yetib keldim. Ana endi men Johan uyda yashayman. Yaxshi. Tak, assalomu alaykum biratanlar. Va alaykum assalom. Sen kimsan? Men janob mening jiyani bilaman. Janob men jiyanimisan? Ha, janob mening jiyaniman. Nimaga kelding qishlog'imizga? Ana Joha bor o'shan uyda yashamoqchiman. Bor, yasha bemalol. Joha uydami? Ha, uyida. Bor, tezlash. Bor, yo'qol oldimizdan. Sendan badbo'y hid kelyapti, yaramas. Unaqa demang, men uyaltiribsiz. Nimaga bunaqa bular, ha? Mayli, mana shu Johan uyi shekilli. Bo'ldi, men bu yerlarni tozalasam, Nimadir qilyapti shekilli. Hozir men uni qo'rqitaman-da, zo'r idea kelib qoldi kallamga, qo'rqitaman. Hozir mana yerdan chuqur kavlayman-da, mana yerdan qo'rqitaman uni. Mana bu yerni yana qaziyman, bu yerni ham qaziyman, bu yerni ham qaziyman va nechta bular qazidim. Yomon qazg'ichman-da. Mana shuni taydan qo'rqitsam uni, qo'rqsa kerak-a. Bo'ldi, qo'rqitaman mana shu yerdan turib. Hozir nimadir qilib qo'rqishim kerak-da uni men. Xo'sh, o'ylab ko'rish kerak. Deb qo'rqitaymikan, shunaqa qilsam qo'rqadi aniq, chunki o'zim qo'rqinchli-ku o'zi. qayer qoldi ekan chang joylarda? Men bu yerlarni artdimmikan-da, artdim shekilli. Nima qilsam ekan, hozir tashqari tomonda ham kir joylar bo'lsa, o'sha yoqlarni ham artishim kerak. U daraxtlarni barglarini kesib chiqmabman. Obbo, dabdalib, mana changini qaranglar, obbo. Nimani ovozi tushunmadim. Qayoqdan kelyapti? Tavba qildim, nima bo'lyapti? Ikkinchi qavatda nimadir bo'lyaptimi? Yo'q. Kimdir kikiryapti, nima bo'lyapti? Qayerdan ovoz kelyapti? Jitel ovoz chiqaryaptimikan? Bu yerni kim qazib ketdi? Tushunmadim. To'xtanglar, men o shkafni bo'ldi, mana shkafdan kelyapti ekan. Nimani ovozi ekan, tushunmadim. Qanaqadir g'alati ovozlar kelyapti. Obbo, hozir buni qanday ko'chirsam bo'ladi joydan? Surib ham bo'lmayapti. Og'irligini hozir qanday o'rnatgandim buni? Obbo, mana narvonga tiqilib qolibdi shekilli. Hozir men bu yerni ochib chiqish kerak. Xo'sh. Damtor, qaysinsan? Ovozingni g'alati chiqaryapsan. Yaramas, Jitel, sen qaysidir Jitelsanlar bilayapman. Obbo, nima qilyapti? Nafas uxlayaptimi xurraga otib? Yo, nimadir qilyapti. Hozir men buni hozir nimadir qilishim kerak, lekin tushunmayapman nima qilishga. Hozir qo'limni tap borib sindirsam bo'ladi-ku. Tak, sindiramiz. Nimani ovozi? Obbo. Qandaysan? Sen kimsan, yaramas? Men nimada? Janob mer jiyaniman. Nima qilib yuribsan? Men uyimda yaramas titib tashabsan. Men sen bilan hazillashmoqchi edim. Haziling qursin, seni yaramas. Ber narsalar qo'yib qo'yaman joyiga. Mana oling, bemalol. Bo'ldi, mana shunaqa tursin, qolgan joyini keyin qilaman. Nima? Uyingiz zo'r ekan-ku, Jinni, uyimga nima kirib ketyapsan so'roqsiz? Mana bu yerlar zo'r ekan, kravatingiz zo'r ekan, men sakrashni yaxshi ko'raman. Men sakrovich, ismim nima edi? Zayniddin. Zaynab. Yo, Zaynab emas, Zayniddin. Yo. Oy, sen bu yerda nima bunaqa qilyapsan? Buzib tashlading hamma yoqni. Jinnimisan? Yo, kompyuteringiz bor ekan-a? Endi ko'ryapsanmi? Men ham o'ynayman. Yo, dahshat-ku. Tentak buzib qo'yasan, axir tush. Siz hali shunaqa baxilmisiz? Yo, baxilmasman, to'xta. Men borib sizni janob merga aytib beraman. To'xta, hoy, yaramas, to'xta deyapman. Janob merga aytma, bo'ldi, yashaysan, kel uyimda. Hoy, to'xta, yaramas. Men sizni janob merga baribir aytib beraman. Hoy, to'xta, bo'ldi, aytma, bo'ldi. Kompyuterimda ham o'ynaysan, kravatimda ham sakraysan. Mayli, aytmayman. Bo'ldi, sen qarochi bu yerda 1-2 minut janob mer bilan gaplashib tur, men uyimda borib tartibga solay, keyin borasan, xo'pmi? Mayli. Faqat kiraman, ko'rasan meni, yaramas, Joha. Bo'pti. Obbo, bosh og'riq bo'ldi-ku bu. Obunachilar nima qilsam bo'ladi endi? Ana Jamoliddin ham kelmadi, jigarim
kelganda ikkalamiz birga alovni yaramas tarbiyalardik. Lekin Zayniddin dedim ismini. Zaynab ekan, Zayniddin emas. Hozir mana orqadagi blok to'g'rilab qo'yib kelishim kerak aytgancha 3 ta blok qolib ketgandi. O'sha 3 ta blokni qo'yib keling orqa tomonga. Okey, 1 2 3 4 5 6 7 bo'ldi qo'yib yubordim. Endi mana bu shkafni ham qo'yib yuborish kerak shu yaqin atrofga. Tak, mana shu yerga shuni qo'yib yuborsam, mana tako shuni turganmidi o'zi. Ichkari kiritib qo'yaymi ekan? Yo shu yerda turib tursin paka. Nima qilmoqchi edim? Esimdan chiqib ketdi. Ana Zayniddin uchun ham joy tayyorlash kerak. Uni o'zim divanga yotib, uni kravatga o'tkazaymi ekan? Noutbukimni olib qo'yaman bu yerda yaxshi. Chunki agar noutbukimni olib qo'ymasam, noutbukimni buzib tashlaydi yaramas Zayniddin. To'xtaylar, hozir kelka kerak buni sindirish uchun bizga. Chunki bu temirdan yasalgan uchun buni olish qiyin. Bo'ldi, buni yaxshisi idishga solib bu yerga yashirib qo'yganim ma'qul. Tak, yana nimalar stulimni olib qo'yayin. Shu yerdan kerak emas, hozircha bu yerda turmasin. Stolni olib tashlayman. Uni qayoqqa yotqizsam ekan? U mana shu yerda yotadi, bu yerda Jamoliddin yotadi. Hozir men stulchani bu yerga bunday qo'yib qo'yayin, takoy turib tursin. Men divanga o'zim yotaman. Bo'lmasa bular bu yerda yotolmaydi. Hozir ana shkaf topib men yerga qo'ysam bo'lar ekan. Kakras joy ochildi bitta. Hozir buni olib olaman, takoy normalniy. Lekin ana Zayniddin yomon Zayniddin ekan bor rostdan ham. Uni Zayniddin voy nima deyapman, Zayniddin deb kim ism qo'ygan bo'lsa ham to'g'ri qo'ygan ekan. Hozir Jamolga telefon qilishim kerak. Jamol qayerda ekan? Tak, men uni shunday qilib qo'yib qo'yayin. Tak, telefonim qani edi? Alo Jamoliddin jigar, qalaysan? Alo, eshityapsanmi meni? Alo. Tog'a, men Efepa gapir, nima gap? Qayerdasan? Tog'amning yonidaman. Nima qilyapsan? Tog'amning ko'chasiga bir kamas saqal to'yib ketilgan ekan. O'sha saqalni tavsiyapman. Sag'al? Ha, saqal. Yo'q, emas, Shag'almi? Ha, saqal. Ha, bo'pti, tashiganda keyin siraz keyin kutib o'tiribman seni. Ha, bo'ldi, boraman. Aytgancha bizga yangi xonadosh qo'shildi. Qanaqa xonadosh? Mana u janob merdi Zayniddin degan jiyani. O bo'lsa Zayniddin juda yomon ko'raman-da. Nima yomon ko'rasan? Juda betartib bola, uni ustidan baddu hid kelib turadi. Ha, bilaman juda ham yomon u, lekin birga yashashga majburmiz axir. Nimaga unaqa majburmiz? Chunki janob buyurdi. Obbo, janob meram to'g'ri Zayniddin ekanda. Zayniddin jiyani bo'lgandan keyin o'zi ham Zayniddin bo'ladi-da. Obbo, yaramas. Mayli, hozir yarim soatlarda boraman. Bo'pti, tezroq kel, men kutib o'tiribman. Ikkalamiz birga tarbiyalaymiz. Bo'pti. Voy, kim bilan gaplashyapsan? Do'xa bilan gaplashyapman. Hozir bir kamas g'isht keladi, o'shani ham tashiysan. Obbo, Do'xa, men bormayman ekan karotni. Yaramas. Mayli, hozir yordamga boraman tog'amnikiga. Tezroq kel, iltimos Do'xa. Mana yo'lga tushdim, boryapman, kutib tur. Tezlar. Aytgancha Zayniddin uyimni tashlaydi-ku. Unda obbo, nima bo'lib ketyapti?